Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Shavkat Mirziyoyev chet elda qolgan hamma fuqarolarimizni olib kelish haqida gapirdi. Maxsus komissiya avtotransportlarda harakatlanish bo'yicha yangi tartibni tasdiqladi. Qozog'iston prezidenti 13-iyulni koronavirusdan vafot etganlar uchun milliy motam kuni deb e'lon qildi. Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirusga qarshi 3-chi preparatni tasdiqladi. O'zbekiston milliy terma jamoasi Eron bilan o'rtoqlik o'yini o'tkazadi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 8-iyul kungi videoselektor yig'ilishida koronavirus pandemiyasi va kuchaytirilayotgan karantin masalasida xalqqa murojaat qildi. Chet ellardan shu bugungacha 90 mingdan ko'p fuqarolarimizni qaytarib olib keldik. Yana bir marta xalqimizga murojaat qilib aytmoqchimanki, chet elda qolgan hamma fuqarolarimizni albatta olib kelamiz. Bugun topshiriq berdik. Chegaralarda, ayniqsa Qozog'iston-Rossiya chegarasidagi fuqarolarimizni tizim bilan, tartib bilan albatta olib kelamiz. Lekin bitta narsani bilishingiz kerak. Hozir zararlanganlar soni ko'payib ketgani uchun maxsus komissiya qaror qabul qildi. 10-iyuldan 1-avgustgacha juda ko'p masalalarda cheklov o'rnatishga majburmiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Eslatib o'tamiz, Rossiya-Qozog'iston chegarasida 2000dan ortiq, Qozog'iston-O'zbekiston chegarasidagi Jibek yo'li g'isht ko'prik nazorat o'tkazish punkti yaqinida 3000dan ko'proq o'zbekistonlik vatanga qaytish uchun to'plangan. O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan avtotransport vositalarida harakatlanishga o'rnatilgan cheklovlar tasdiqlandi. Unga ko'ra, 2020-yil 10-iyuldan e'tiboran Respublika miqyosida avtotransport vositalarining harakatini cheklash bo'yicha quyidagilarni nazarda tutuvchi tartib joriy etilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahriga avtotransport vositalarining kirishi va chiqishi, jamoat transporti harakati to'xtatiladi. Avtotransport vositalarida maxsus ruxsatnomasiz harakatlanishga faqatgina kunning muayyan vaqtida 7:00 dan 10:00 gacha, 17:00 dan 20:00 gacha tegishli hudud doirasida fuqarolarning ish joyiga borib kelishi, dori vositalari zaruriy ehtiyojlari uchun harakatlanishga ruxsat beriladi. Karantin davrida fuqarolarning mototransport hamda velosipedda harakatlanishga faqatgina tibbiy niqobdan foydalangan holda hayotiy zarur ehtiyojlari ish joyiga borish va kelish uchun ruxsat etiladi. Avtotransport vositalari harakatlanishi uchun Adliya vazirligi davlat xizmatlari markazlari tomonidan ilgari berilgan maxsus ruxsatnomalar karantin cheklovlari amal qilish davrida qo'llanadi. Shu bilan birga ruxsatnomasi mavjud bo'lmagan holda harakatlanayotgan avtotransport vositalarining huquqbuzarlik davom ettirilishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida karantin talablarini buzgan shaxslarga ma'muriy javobgarlik choralari qo'llanilishi hamda avtotransport vositalari jarima maydonchasiga joylashtirilishi nazarda tutildi. Viloyatlararo va shaharlararo qatnovlarni amalga oshirish bo'yicha belgilangan cheklovlar dehqon va fermer xo'jaliklari tomonidan yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini joylarga yetkazish va sotish maqsadida viloyatlararo va shaharlararo qatnovlarni amalga oshirishga tatbiq etilmaydi. Bunda dehqon va fermer xo'jaliklarining avtotransport vositalari bozorlar, yarmarkalar va savdo nuqtalariga kiritishdan oldin dezinfeksiya qilinadi. Qozog'iston prezidenti 13-iyulni koronavirusdan vafot etganlar uchun milliy motam kuni deb e'lon qildi. Bu haqda Qosim-Jomart To'qayev televiziya orqali murojaatida ma'lum qildi. Halok bo'lganlarning oilalariga hamdardlik bildiraman. Qozog'istonliklarning har birining o'limi yuragimga og'ir botadi. Men 13-iyulni milliy motam kuni deb e'lon qilaman, dedi prezident. Rossiyaning R-Pharm kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan koronavirus preparati vazirlik ruxsatini oldi. Bu haqda Ria Novosti xabar bermoqda. Shu bilan ayni paytda Rossiyada virusga qarshi chiqarilgan xabdorlarning umumiy soni 3-taga yetdi. Hozirgacha ushbu preparatni shifoxona sharoitida ishlatish mumkin. Biroq vositani 18 yoshga to'lmagan, homilador va emizikli ayollar, buyrak va jigar yetishmovchiligi bo'lgan bemorlarda qo'llash mumkin emas. Ushbu dori vositasi hozircha favqulodda vaziyatdagina qo'llaniladi. Shuningdek, kompaniya virusdan keyingi alomatlarni bartaraf etuvchi dori vositasi ustida ham ishlamoqda.
O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2022 va Osiyo Kubogi 2023 qo'shma saralash bosqichidagi qoldirilgan uchrashuvlarni oktyabr va noyabr oylarida o'tkazadi. Bu haqda rasmiy OFA ma'lum qildi. Xabarda qayd etilishicha, milliy terma jamoa uchun sentyabr oyida Toshkentda o'quv mashg'ulot yig'ini tashkil etiladi. Shu sababli milliy terma jamoa a'zolari 4-sentyabr kuni Tojikiston vakillari bilan o'rtoqlik o'yinini o'tkazishi rejalashtirilgan. Shuningdek, mazkur yig'in doirasida Vadim Abramov murabbiyligi ostidagi milliy jamoamiz Eronga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi. Eron Islom Respublikasi futbol federatsiyasi bilan kelishilgan holda ushbu uchrashuv 7-sentyabr kuni Bunyodkor stadionida bo'lib o'tishi belgilandi. Siz Kyomin.uz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dastur bilan tanishdingiz.